Hammaga salom do'stlar, talab va takliflarga bino WebMoney hamyonidan Uzcard'ga qanday qilib pullarni chiqarishlikni ushbu videoda ko'rib chiqamiz. Ya'ni hozirgi kunda WebMoney'dan chiqarish biroz qiyinroq bo'lib qolgan va o'zgarib ketgan oldingidek emas. Albatta va Instruzbek kanaliga kirib, pul ishlashdan tashqari foydaliroq bo'lgan pul ishlashga yordam beradigan o'sha hamyonlar haqidagi ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, siz uchun foydali playlistidan ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Masalan, Kiwi'dan Payeer'ga pul o'tkazish bo'ladimi, masalan, yoki PayPal haqidagi videolar, Kiwi identifikatsiya qilish haqidagi videolar bo'ladimi, masalan. Va mana bu joyda ko'rib turganingizdek, WebMoney'dan verifikatsiyadan o'tish va undan pul chiqarish haqida ham aytib o'tgan edim. Ko'rib turganingizdek, formal attestat olishni ko'rsatib o'tganman va pul chiqarishni ham verifikatsiyadan o'tish yoki hamyonlar haqida va shunga o'xshash narsalar haqida mana shu siz uchun foydali degan playlistga joylashtirib boraman, ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, biz videoni boshladik. Xullas, aytib o'tganimdek, registratsiyadan o'tish, verifikatsiyadan o'tishlarni ko'rsatib o'tganman. Oxirgi bitta o'sha video ID degan bo'limi qolgan edi. Buni o'zim ham o'tmaganman, chunki o'zingizni videoga olib nimadir gapirib ularga jo'natishingiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, video ID jo'natishingiz kerak. Buni qilmaganman. Ko'rib turganingizdek, hozirda pasportni surat joyini ko'rsatib turib, bu yerga gapirishingiz kerak ekan. Mana shu narsalarni o'qish kerak bo'lar ekan albatta. Buni hozir qilib o'tirmayman. Admin bosamiz. Kamera boshda ko'rib turganingizdek, keyinchalik qilishim mumkin, lekin buni qilmasam ham normal ishlayapti albatta. Formaliy statim bor. Xullas, pulni qanday qilib chiqaramiz? Bu yerga kartamni ulab qo'yganman. Ko'rib turganingizdek, o'zi avtomatik tarzda kartam ustiga bosadigan bo'lsam, o'z kartamga o'tkazishim mumkin bo'ladi. Pulni xohlagancha bosib, umumiy miqdorda inchimasam 1,54 million so'mgacha o'tkazishi mumkin bo'lar ekan, chunki hisobimdagi pullar shunga teng bo'ladi. Ya'ni bu yerda komissiya ko'p olib qoladi. Ko'rib turganingizdek, 4% komissiya olib qoladi va yana qanchadir sentlar ham olib qoladi. Bu usul orqali o'tkazish mumkin. Qanday bo'ladi? Pervestini bosamiz, na bankskiy kartani bosamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda Sberbankim ham bor ekan. Ko'rib turganingizdek, Sberbankga ham o'tkazgan ekanman. Buni bosib turib, mana Visa'ga ham o'tkazishi mumkin ekan. $5 351 rubl tushar ekan. Hozir ha, yomon emas. Deyarli davlat kursi bo'yicha o'tkazib berishar ekan. $5 351 rubl o'tkazishar ekan menga. Yomon emas. $5 o'tkazishi mumkin bo'lar ekan. Ko'rib turganingizdek, 7385 rubl menga o'tar ekan. Debit kartani bosib, masalan, boshqa karta ham ulashimiz mumkin bo'ladi. Men bu yerga Visa'ni ulab qo'ygan ekanman. Xohlaganda Visa'ga o'tkazishim mumkin, lekin gap hozir Uzcard haqida bo'lganligi uchun Uzcardga o'tkazib ko'rsataman albatta. Durga kartani bosamiz, valyuta karta uzisi ko'rib turganingizdek va bu yerdan Uzcardimizni kiritamiz. Ko'rib turganingizdek va summaga qancha summa o'tkazamiz. Masalan, minimal 5000 so'mdan bo'lar ekan va maksimal 5 milliongacha o'tkazish mumkin bo'lar ekan. 100 ming so'm hozir chiqarib ko'rsataman. Xullas, kartani kiritdik, uzisini tanladik, ya'ni so'mni tanladik, 100 ming so'mni tanladik va bu yerda qaysi kashelyokda o'tkazishi, bu yerda VMZ turibdi albatta, avtomatik tarzda daleni bosamiz. Va ko'rib turganingizdek, oldingi dakamas, masalan, 1 yil 2 yil oldin daleni bosganingizda to'g'ridan-to'g'ri WebMoney'ni o'zidan o'tkazish mumkin bo'lar edi. Hozir unaqa emas, ko'rib turganingizdek, exchange o'tishgan, bular ham o'sha P2P servis desak ham bo'ladi. Odamlar bir-birlari bilan pullarni almashtirishi mumkin bo'ladi, shu orqali o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, bu yerda masalan, VMZ avtomatik turibdi, ko'rib turganingizdek, va uzisini ham avtomatik tanlangan turibdi. Bu yerdan tanlashimiz kerak bo'ladi, qancha summa o'tkazishimiz. Masalan, bu yerda VMZ ko'rsatilgan, addadite VMZ deb qo'yibdi, ya'ni VMZ berishimiz qancha VMZ, 50 VMZ beradigan bo'lsak 513 ming so'm bizga o'tar ekan. Ko'rib turganingizdek, kurs ham bu yerda yozilgan 10178 dan biroz kamroq kelishmasam, va sotmoqchi bo'lgan mana shu dollar bizdan VMZ sotib olib bizga so'm bermoqchi bo'lgan odamning attestati, ya'ni reytingi formal attestat ekan, personal attestat ekan va reytingi 387 ekan. Prodat VMZ'ni bosib bu odamga sotishimiz mumkin bo'ladi yoki boshqa odam izlashimiz mumkin. Masalan, начальный attestatdagilar bor ekan, formalni bor ekan, tanlashimiz yoki kurs bo'yicha tanlashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, 1 dollar sotayotganlar bor ekan, ko'rib turganingizdek, 5 dollarni har kim qancha summa sotmoqchi ekanligiga qarab albatta tanlaydi. Yoki bu yerga yozishimiz mumkin bo'lar ekan, masalan, 10 deb yozadigan bo'lsak, 10 dollar sotadiganlar chiqib kelar ekan. Xullas, mana 10 dollar sotar ekan, kurs 1000 so'mdan ekan kurs, ko'rib turganingizdek, bu yerda 1000 so'm bir tiyin ichmasam, bu yerda 1087 har xil tanlab sotishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, prodatni bosamiz. Mana shu odamning kursi yaxshiroq ekan. Va bizni telefonimizga kod kelishi kerak bo'ladi yoki SMS orqali olishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu telefon raqamimiz yoki e-numer orqali olishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerga yozamiz. Bu yerda push udimlena deb qo'yibdi. Ya'ni WebMoney dasturiga, telefoningizga jo'natilgan WebMoney dasturiga kod kelishi kerak. Xo'p, ko'rib turganingizdek, kodni terdik va biz akkauntimizga kirdik. Bu odam yarim soat oldin onlayn bo'lgan ekan. Qaysi banklarga jo'natish bu yerga yozilgan, любой bank deb qo'yibdi. Xohlagan bankka jo'natib berar ekan. Kurs, hamma boyagi ma'lumotlar bu yerda ham yozilgan, ko'rib turganingizdek, va
attestatlari, ball rating, birjada ishlagan vaqti 31 oydan buyon, ya'ni 3 yildan buyon ushbu birjada ishlab kelar ekan, ya'ni o'sha P2P birjasida WebMoney'ni va 2 daqiqa ichida bizga jo'natib berar ekan. Xullas, bizning ma'lumotlarimiz kiritilgan, biz kartamizni kiritishimiz kerak bo'ladi bu yerga. Kartamizni kiritamiz, Uzcard deb yozildi, bankni tanlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bankni ham tanladik va 999 VMZ sotamiz. Biz 100750 so'mga produktni bosamiz. Bu yerda ham o'sha Binance P2P'ga o'xshagan, ko'rtiringizdek, sizga pulni o'tkazib bergandan so'ng siz tasdiqlashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz tasdiqlaymiz, dani bosamiz va kutamiz. Xo'p, endilikda o'sha kiritgan telefon raqamimizga kod kelar ekan, SMS, o'shani bu yerga kiritishimiz kerak bo'ladi yoki bo'lmasa e-nom orqali ham tasdiqlashimiz mumkin bo'lar ekan, ko'rtiringizdek, dalani bosamiz. Xo'p, bu yerda ham ogohlantirishyapti, pulni olmaguningizcha potvrdiy tugmasini bosmang deb. Ya'ni bu yerda hozir potvrdiy tugmasi yo'q, lekin o'sha odam pulni o'tkazdim deb tugmani bosadi va biz ham pulni oldim degan tugmani bosishimiz kerak bo'ladi. Agarda u yolg'ondan pulni o'tkazdim deb potvrdiy tugmasini bosadigan bo'lsa, biz ham tekshirib ko'rmaguncha potvrditni bosmasligimiz kerakligi bu yerda aytilyapti albatta. Hozir odatda 2 daqiqa ichida pulni o'tkazib berar ekan bu odam, 2 daqiqa kutamiz. Ko'rib turishingiz mumkin, bu yerda hozir ko'rinyaptimi yo'qmi bilmadim. 100750 so'm kelib tushganligi, balki yaqinlashtirib qo'yarman va ekraningizda ham ko'rib turgan bo'lishingiz kerak albatta. Aniq tasvirlarni va hozirgina kelib tushdi. Va albatta bu odam endi o'tkazdim deb tasdiqlashini kutamiz va tasdiqlaganidan so'ng bu yerda yanishmasam potvrdiy tugmasi paydo bo'ladi va o'shani bosib tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Ha, ko'rib turganingizdek uje tasdiqlabdi. Prosta sahifani yangilamoqmiz, sahifani yangilashimiz kerak ekan. Ko'rib turganingizdek sahifani yangiladik va pul o'tkazganligi, mana shu kartadan pul o'tkazganligi aytilyapti. Pul kelib tushganligini albatta ko'rsatib o'tdim va potvrditni bosamiz. O'qib chiqasizlar, o'sha nomdan keldimi, haqiqatdan o'sha summa tashlandimi deb yozib qo'ydi bu yerda. Agar o'sha summa tashlangan, o'sha odamdan kelgan bo'lsa, dani bosamiz. Yangilanib bosib yuborgan bo'lsangiz, agarda sizga pulni o'tkazib bermagan bo'lsa, 5 daqiqa ichida qaytarishingiz mumkin bo'lar ekan. Admin potvrjdeniyani. Ya'ni hozir bizni 999 VMZ'miz bu odamga o'tkazib berildi. Yangilanib biz bosib yuborgan bo'lsak, potvrditni o'sha odam o'tkazib bermagan bo'lsa, admin qilishimiz mumkin bo'lar ekan 5 daqiqa ichida. Xullas, pulni oldik. Qaytamiz WebMoney'ga va aytib o'tganimdek, ikkinchi usuli to'g'ridan-to'g'ri men kartamni oldin 2-3 yil oldin kiritib qo'yganman. O'shaning uchun to'g'ridan-to'g'ri men hozir bu yerdan bemalol pulni o'tkazishim mumkin bo'ladi, hech qanaqa qiyinchiliksiz. Va 3-uchinchi usul mavjud, aytib o'tganimdek, bu yerdan Pervestini bosamiz, через Exchange Money'ni bosamiz va drugoy variantni tanlaymiz. Ya'ni hozirgi mana shu exchange bo'limiga o'tkazadi, shunchaki boshqa sahifasiga. Bu yerda nima qilishimiz mumkin? Masalan, bu yerda har xil usullar mavjud. Birinchi karti bo'limi, ya'ni sizning hamyoningizda VMZ bo'ladimi, VMEmi yoki VME bo'ladimi, xohlagan bir boshqa valyutaga almashtirishingiz mumkin bo'ladi, ko'rib turganingizdek, xohlasangiz so'mga, rublga almashtirib olishingiz mumkin bo'ladi. Xuddi hozirgi usul orqali, ko'rib turganingizdek, yoki sotib olishingiz mumkin bo'ladi yoki sotishingiz ham mumkin bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Keyingi bo'lim platejniy sistema, ya'ni har xil Kiwi, Payeer bo'ladimi, o'shalar orqali sotib olish yoki sotishingiz ham mumkin bo'ladi. Masalan, ko'pchilikka Payeerdan pul chiqarishni xohlashadi. Bu yerdan Payeerdan pul chiqarishingiz mumkin bo'ladi, lekin so'mga yo'q ekan, rublga chiqarish mumkin ekan. Ya'ni Payeeringizdan siz bu yerdagi odamga o'tkazib berasizlar va bu odam sizga VMZ tashlab beradi. VMZ'ni keyin so'mga o'tkazib olishingiz mumkin bo'ladi, chunki hozirda Binance O'zbekistonda bloklangan, o'shaning uchun Binance'ning o'rniga masalan mana shu WebMoney'dan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bu haqida alohida video qilamiz. Hali Payeerdan Uzcard'ga chiqarish haqida yana bitta video qilaman, o'shanda batafsil tushuntirib o'taman albatta. Yoki denejniy perevod bor, sizda ko'proq summa bo'ladigan bo'lsa, masalan $1000 va undan oshiqroq summa bo'ladigan bo'lsa va siz masalan bankdan borib dollar kartangizga emas, qog'oz pul olmoqchi bo'lsangiz, mana shu denejniy perevoddan foydalanib bank orqali, masalan Zolotoy Korona bo'ladimi, boshqa Unistream bo'ladimi, o'tkazishingiz mumkin bo'ladi va bankdan borib siz pul olishingiz mumkin bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Bu yerda limitlar katta. Eng kam mana bu odam hali endi yangi kirgan odam ekan, $26 sotishni aytyapti, lekin denejniy perevod orqali bunaqa odam buncha summa sotib yoki sotib olishmaydi deb o'ylayman, chunki bank orqali hech kim borib turib $26 olishni xohlamaydi, shuning uchun $1000, $2000 olishadi, ko'rib turganingizdek. Xullas, bu usul orqali sotishingiz ham mumkin bo'ladi yoki bank to'g'ridan to'g'ri banklarni o'ziga jo'natasiz. Bu yerda inchimasam ko'rib turganingizdek, lekin buni jo'natish uchun davlatni, qaysi davlatga jo'natmoqchisiz, ineningiz, bank nomi, bankni Swift raqami bo'ladimi, masalan bankni hisob raqamlari, ha, bankdagi hisob raqamga jo'natish ekan bu yerda inchimasam, hisob raqamingizga o'tkazib olish
bo'lar ekan. Xullas bundan ko'pchilik foydalanadi deb o'ylamayman. Foydalanadigani masalan kartadan денежный перевод, платежный система ikkalasidan ko'pchilik foydalanadi. Chunki kartaga yoki bo'lmasa elektron hamyonlarga chiqarib olishlari mumkin bo'ladi va kriptovalyuta ham bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'sha P2P bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, bemalol mana shu WebMoney Exchange saytida ham foydalanishingiz mumkin. Ya'ni WebMoney'ning ofitsialni P2P platformasi desak ham bo'ladi. Ko'rdingizmi? Binance, ya'ni BEP sotib olishingiz mumkin, Tron sotishingiz, ya'ni sotib olishingiz mumkin bo'ladi yoki sotishingiz mumkin bo'ladi, ko'rdingizmi? Valyutalarni tanlaysiz, har xil turdagi valyutalar mavjud va mana bu joydan ko'rdingizmi? So'mgami, dollargami qaysiligini tanlaysiz. Xullas shu orqali WebMoney'dan pul chiqarish yoki pul kiritish mumkin bo'ladi. Hammasi oson, hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. Xullas, agarda tushunarli bo'lgan bo'lsa, albatta videoga like bosib, fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va kanalga o'tib, bundan ham foydali videolarni ko'rib chiqishni esingizdan chiqarmang. Hammasida deyarli to'layotganlari bilan, qancha to'laganlari bilan ko'rsatib berganman, albatta hammasi isboti bilan bor. Va Telegramdagi EasyMoney 777 kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman.